bugun o'zbekiston respublikasi prezidenti shavkat mirziyoyev birlashgan millatlar tashkilotining inson huquqlari bo'yicha oliy komissari folker turkni qabul qildi uchrashuvda inson manfaatlarini ilgari surish va huquqlarni himoya qilish masalalarida o'zbekiston bilan birlashgan millatlar tashkiloti tuzilmalari o'rtasidagi konstruktiv muloqot va amaliy hamkorlikni yanada rivojlantirishning dolzarb masalalari muhokama qilindi davlatimiz rahbari keyingi yillarda birlashgan millatlar tashkiloti bilan ushbu sohadagi hamkorlikda yuksak darajaga erishilganini mamnuniyat bilan qayd etib inson huquqlari va manfaatlarini himoya qilish birlashgan millatlar tashkiloti barqaror rivojlanish maqsadlariga to'liq hamohang bo'lgan o'zbekistondagi islohotlar strategiyasining bosh ustuvor yo'nalishi ekanini ta'kidladi birlashgan millatlar tashkiloti oliy komissari o'zbekistonning bolalar va majburiy mehnatga barham berish gender tenglikni ilgari surish sud idoralarining mustaqilligini va qonun ustuvorligini ta'minlash borasidagi muvaffaqiyatlarini yuqori baholadi umumjahon inson huquqlari deklaratsiyasining yetmish besh yilligida inson huquqlari sohasidagi milliy ta'lim dasturi qabul qilingani mamlakatimiz birlashgan millatlar tashkilotining nogironlar huquqlari to'g'risidagi konvensiyasini ratifikatsiya qilgani qiynoqlarning oldini olish bo'yicha fuqarolik jamiyati institutlari ishtirokidagi preventiv mexanizm yaratilgani shuningdek mojarolar hududlaridan xotin qizlar va bolalar o'z yurtiga qaytarilgani ularning qayta ijtimoiy integratsiyalashuvi uchun barcha zarur sharoitlar yaratilgani alohida qayd etildi o'zbekiston birlashgan millatlar tashkilotining inson huquqlari bo'yicha kengashiga ikki ming yigirma birinchi ikki ming yigirma uchinchi yillar davriga saylangani hamda mamlakatimiz tomonidan ilgari surilgan tashabbuslar asosida yoshlar huquqlariga oid kengashning qator rezolyutsiyalari qabul qilingani inson huquqlarini ta'minlash borasidagi yutuqlarning keng e'tirofi bo'ldi oliy komissar birlashgan millatlar tashkiloti tuzilmalarining o'zbekistondagi ortga qaytmas islohotlarni qo'llab quvvatlashni davom ettirish niyati qat'iy ekanini tasdiqladi inson huquqlarini monitoring qilishda fuqarolik jamiyati institutlarining rolini kuchaytirish huquqni muhofaza qiluvchi idoralar va penitensiar muassasalar xodimlarini o'qitish bo'yicha qo'shma loyihalarni amalga oshirishga tayyorligini bildirdi uchrashuv yakunida konstruktiv muloqotni yanada mustahkamlash va amaliy hamkorlikni kengaytirish shu jumladan qo'shma dastur va loyihalarni amalga oshirish yuzasidan kelishuvga erishildi o'zbekiston respublikasi prezidenti bilan bugungi uchrashuvimiz samimiy va samarali bo'ldi men mamlakatingizda amalga oshirilayotgan islohotlardan ilhomlandim o'zbekistonning bolalar mehnatiga barham berish shuningdek nizoli hududlardan 500 yuz nafardan ziyod ayollar va bolalarni repatriatsiya qilish borasidagi say harakatlari diqqatga sazovor biz yana davlatingiz barcha islohotlarning asosi sifatida inson huquqlarini ta'minlash g'oyasida qat'iy ekanini yuqori baholaymiz o'zbekiston va inson huquqlari bo'yicha oliy komissarlik tuzilmamiz bilan hamkorlik haqida gapiradigan bo'lsam mamlakatingizga ayni yo'nalishdagi kelgusi islohotlar ayniqsa inson qadr qimmatini oshirish shga qaratilgan tashabbuslarni qo'llab quvvatlashda qarorimiz qat'iy o'zbekistonning birlashgan millatlar kengashi tarkibidagi faoliyatiga ham yuqori baho berishni istardim hamraislik davrida juda faol ish olib borildi xususan o'zbekistonning yoshlar va yoshlar huquqlari to'g'risidagi rezolyutsiyani qabul qilish tashabbusi va bu boradagi say harakatlari ham tahsinga sazovor